ham bo'layotgan hodisalar ham munosabatlar ham mana sal oldin Germaniyadan LGBT bayroqlari tushirilgan samolyot kelib qo'nmoqchi bo'lgan o'sha bayroq ko'ringandan keyin Qatar hukumati ogohlantirish bergan, tushuntirgan bizga kirmaysizlar, foydasi yo'q chunki bu inson huquqlarining buzilishi Qur'oni Karimga amal qiladigan, islom tamoyillariga amal qiladigan, Alloh taolo erkak va ayol qilib yaratdik degan xabar bergan va shu tushunchalar asosida yashaydigan xalqlarning bu huquqini poymol qilish hisoblanadi. Qatar shu narsalarni to'g'ri ma'noda tushuntirgan va ogohlantirish bergan. Agarda kimdir keladigan bo'lsa, biz kirgizmaymiz degan. Va ana shu samolyot kirgizilmadi, Bahraynga borib qo'ndi. Bahrayn bilan teskariroq. Xullas, ochilish marosimi zo'r o'tdi.